Ha, albatta. Varikoz qon tomirlarining chiqishini ham psixosomatikasi bor. Bu degani, siz o'zingizni zimmangizga qandaydir hayot og'ir, hayot mushkul, hayot yo'lini bosib o'tish qiyin degan dasturlarni yuklab olgansiz. Hayot haqida bo'lgan fikrlaringiz, hayot yo'lingiz haqida bo'lgan fikrlaringizni kuzating. Agar haqiqatdan ham sizni ongingizda hayot yo'li qiyinchiliklardan iborat degan dasturlar bo'lsa, unda bu dasturlarni pozitivga o'zgartirishingizni maslahat beraman. Hayot yo'li og'ir degan dasturni hayot yo'li yengil. Men Allohning himoyasidaman. Ya'ni Alloh menga yordam beradi. O'zi oson va yengil yo'llarni ko'rsatadi. Xudoim menga o'zi imkoniyatlarni ko'rsatadi. Hayot yo'limda bosib o'tishimga Allohim menga yordam beradi degan affirmatsiyalarni ongingizga doimiy ravishda aytib yursangiz bo'ladi. Undan tashqari esa tasavvur kuchidan foydalaning. Uzun yo'lni tasavvur qiling va bu meni hayot yo'lim deng va ongingizga yengil qushday uchib, raqsga tushib, bu hayot yo'lini bosib o'tayotganingizni ongingizga tasavvurlaringiz orqali ko'rsating. Shunda ongingizdagi negativ dasturlar pozitivga o'zgarishi mumkin.